Patirchi akaga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Patirlar номер один kerak bo'lsa, akam o'zlari ko'p kelib yetkazib beradi. Ozgina sizga hadiyamiz bor. Hadi. Ha, Oshnasiga qo'ying. Aka bu haligi Shunda ketmaydi. Ha, bo'ladi aka. Temir-ku. Mikrofonni olasiz aka. Patirchi yigit Andijondan aka, siz Andijonga kelganingizga akamiz elinib olib kelibdi. Andijondagi eng mashhur patirlarni aka. Buni ko'pchilik biladi o'zi. Deganlar kommentga yozib Qanday ketdi. ko'rinishi ham mana shu cho'kli turibdi. To'y hashamlar bo'lsa, Bu hashamlar bo'lsa bemalol murojaat qilisha oladi. объём larda ham yetkazib berasiz. Объём lar. To'yxonalarga ham beraverasiz. To'yxonalarga. Patirchi akaga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Patirlar номер один kerak bo'lsa, akam o'zlari ko'p kelib yetkazib beradi. Joningiz omon bo'lsin aka. Xursand bo'ldim, rahmat. Xudo xohlasa buni yegandan keyin yana deb qolasiz. Tabiiy sut, yog' qo'shiladi. Gap yo'q, aka. Xudo xohlasa. Patirxona patir bo'lib qolibdi. Ha.